Assalomu alaykum. Tabiat qo'ynida kanal kuzatuvchilari. Mana bugun biz yana tabiat qo'ynidamiz. Hozir yana 6-chi bugun 6-chi oktyabr. Ya. Tabiat qo'ynidan osmondan turnalar uchib boratir shu yerda yana. Hozir kamerada ko'rinmayapti shu yerda yana. Yana ko'rindi yana. Ko'rdingizmi? Turnalar uchib boratir. Qish kelyapti endi. Chuvurlashib. Endi ana uchib kelyaptilar. Yeah. Here they are.